Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar, YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bizning eng sodiq, yaxshi obunachilarimiz. Xudo xohlasa, 1 tonnalik mana bunday motorolning eng sifatlisini so'raganlar uchun olib kelib qo'ydik. 5680 modellik toza Xitoy akkumulyatorlari, miya motorlari garantiyali sifatli motorol. Обзор ni ozgina qisqa-qisqa qilib, lo'nda qilib obunachilarimiz uchun tanishtirib o'tamiz. 1800 lik Vector to'rtburchak miya motor bilan jihozlangan 68 lik akkumulyatorlar naq 6 ta joylashgan. 2026-yilning may oyida ishlab chiqarilgan 1 tonnalik motorimiz. Ranglari 2 xil, 3 xil, 4 xil ranglarda mavjud. Bemalol do'konimiz to'ldirib qo'yganmiz, kelib xarid qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa, materiallarda, profillari o'ta sifatli materiallardan ishlangan. Buni isboti bilan men sizlarga vilkasini ishlatib ko'rsataman. Mana hanchalak baq aka ukalar, bunaqasi hamma motorda ham bo'lavermaydi, hanchalak. Qo'shimcha narsalar: запаска balon, balon ключ, домкрат, kaska, magnitofon, oldi лобовой hammasi bepul ichida qo'shib beriladi. Undan tashqari oyoq tormoz emas, qo'l tormozlar bilan jihozlangan, zishtkisli tormozlar bilan jihozlangan. Ramalari 2 qavat rama, 2 qavat ресор, 2 qavat пружина, 4 ta amortizatorlar bilan jihozlangan sifatli motorollarimiz. Tezligi soatiga 50-55 ni tashkil qiladi. Bitta zaryad bilan 60-70 km masofani bemalol bosib o'tadigan chempion motorimiz bo'ladi. Mana oldi дуга larning profillarni ko'ramiz. Juda ham qalin qilib ishlangan. To'rtta mana pastda projektor, tepada projektor, mana oldi fara, tablo, mana magnitofon, kalitlari kobalt kalit. Boya aytganimizdek qo'shib bergan narsalarimiz: полик, kaska, боковой, наклейка, oldi лобовой, зарядник, домкрат ключ, balon ключ va jihozlar berishimiz siz uchun bepul bo'ladi. Endi Samajon aka, xudo xohlasa, ramasini ko'rsataman men. Ichida bir поддон mi, nimadir bor ekan, mayli. Mana aka ukalar, xudo xohlasa, 68 likdan 6 ta joylashgan Vector miya motorli, 2 qavat rama, 2 qavat ресор, 2 qavat пружина, 4 ta amortizator. Orqalari 12 500 lik, oldi esa 12 450 lik патрушка lar bilan jihozlangan sifatli 1 tonnalik электронный motorollarimiz. Va yon tomonlariga mana bunday cho'ntaklar qilib qo'yilgan, hamma o'zi uchun qulay narsani bemalol solib yursa bo'ladi. Bir oy garantiyalarni yozib beruvchi faqat bizni firma bo'ladi. Aka ukalar, честный ishlangan va so'zni ustidan chiqadigan, narxiga esa umuman mutlaqo gap so'z yo'q. 1 tonnalik motorlarimiz. Narxi 1100 dollardan, albatta Golland do'konimizdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Доставка larni qo'ldan kelganicha vodiy bo'ylab bepul amalga oshirib bera olamiz. Qo'shimchalari yana takrorlaymiz: magnitofon, oldi лобовой, kaska, домкрат ключ, balon ключ, bitta запаска biz uchun sizga qo'shib beriladi. Боковой зарядники albatta bo'ladi, полик i ham bor. Ranglari мокрый, qora, темный, синий ranglarda bor. Bemalol kirib xarid qilaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib qo'ying. Chempion motorlarimiz sizlarni kutmoqda. Hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar.